Qaytib kelmaydi. Kelmaydi. Aziz jo'ra qanday bo'lyapti, to'g'rimi? Vaziyat kelmaydi. Elmira izlasa ham topmaydi. Topmaydi. Природа zo'r ekan. Hech kim tark Ha, природа zo'r ekan lekin. U yerdan bolalar zo'r kelib aytdi. O'sha paytda Ya, gap yo'q lekin haqiqatdan. Bor, hali. Borasan. Ha, esiz yoshligim degan ekanda bittasi. Bu gaping aytyapman. Hali O'tib Да, davrani. O'taydim, bitaydim degan ekan, yoshligimni ham ko'raman. Davrga qaytarib bersa, qaytarib beradi. Qaytarib berilami? Sen jotolasanmi? Sen shu paytda Vaziyatda. shunaqa borasan, biz shu sharoitda boramiz. Endi bu yoqqa bormas. Qilolmaysan. Asosiy joyini aytdi sen. Asosiy shu boyagi mana shu narsa ularni qiladilar. Yo'q. O'tib ketdi-da, o'sha holatga tushish kerak-da, o'sha joyga borish kerak sen. Bu bolalar o'lib ketdi. To'laymi? Biz bolalar o'lib ketdi. Qudrat qanday? Zo'rmi dam olish? O'zi ham o'lib ketdi, birovlar o'ltirib ham. Ha, bitta yerda peshinda bitta yerda ikki yer ko'chib turgandagi zo'r bo'ladi. Ha, bu joy zo'r ekan lekin, ha? Tabiati zo'r ekan. Tandirlarni Qashqadaryoni boshlanishidamiz. Ayni o'zi mana. E, bular pivasi ham bormakan, rahmat. Yo'q ekan. Aroq ichinglar, aroq. Anyor ko'rinmayapti. Ha, uxlab yotdi. Ha, pastki charpiyaga tushdimi Ha, Anyor? kayf Tepada yo'l qiyin ketdi ekan. Aysa. Tepadan yo'l. Ayni tepadan kelyapti mana. Ana shu bizlar shu yerdan chiqib tushdik-ku boya. Shu yerdan ketamiz. Biz pastga tushdik. Ana shu yo'ldan aylanib, nariyoqqa tushdik. Ana shu Yo'q, mana.